Onalar o'g'illari bilan. Ona, men keldim. Voy, mana o'zirini, mani qoravoyim, ye. Nechi bo'ldi soat? Qayin, qayin, nechi bo'ldi? 12 bo'ldi. Sizga mayli, mumkin, a? To'nta bolam, nonni bolam mani, a? Shuqluq qilib hech kim urmadingizmi? Qizlar sochini tortmadingizmi? Voy, o'zimni sassig'im, ye. Nima yeysiz? Ayt, somsa. Somsami? Voy, aylanib ketay, somsa sizdan aylansin. Qanaqa bo'lsin, a? Qoli bo'lsinmi, ko'kidan bo'lsinmi yoki ani go'sht kartoshkaligidan bo'lsinmi? A? Go'shtli. Go'shtlimi? Voy, mani bolam go'shtli yeydi-da, a? Kiring, kiring, kiring. Onalar qizlari bilan. Voy, voy, yarim kechasi chirtilib qayerdan kelib kelyapsiz, a? Soat nechi bo'ldi? Soat 8 ga kelgan dedingiz, men soat 7 da kirib kelyapman. Ye, qaytargan bo'lib qolding. Gap qaytaradigan bo'lib qoldingmi, a? Qo'shnilar, mana shunaqa qizim bor deyman, mana gap qaytaradi. Katta bo'lib qolganlar o'zlaricha, xohlagan payti ketadilar, xohlagan payti keladilar. So'radim-ku. Baloda so'radingmi, baloda so'radingmi? Uxlab yotuvdimmi? Ketdim-ku. Nargiz uyda bo'laman deb. Nargiz uyida bo'laman. Bo'q bormi u yerda? Oy, qonim ochdi, nima ovqat qildingiz? Mana ye, mana ye, mana ye, mana ye. Yarim kecha soat 7da kim ovqat yeydi? Ha? Kim yeydi? Yo'q ovqat. Xo'p. O, ertalab vaqtli turib, завтрак tayyorlasan, soat 10da turasan. Yo'q. Soat 5da turasan. Sen ham 5da turasan. Xo'p. Nargiznikida qoling, ha? Sizga Nargiz kerak-ku, ha? Sizga ona kerak emas, ha? Ona o'lib ketsa ona, ha? Kim? Kim ona? Voy, voy, o'zim.